alaykum assalom va rhmatl barakatu aytadilar tushimda katta bir dengiz ko'rdim uni orqasidan juda katta quyosh qizarib chiqayotgan ekan dengiz ustida kemalarda juda katta lashkarlar islom lashkarlari men tomon kelib men ham ularni kemasiga chiqibman va bir katta sementlik qarorgohlarni fath qilib borayotgan ekanmiz va to'p to'p tilla oltinlar bor ekan avvallar ham aytdik tushda quyosh chiqayotganini ko'rish xususan dengizni ustidan chiqayotganini ko'rish xalqlarni ustiga bir podshoh kelayotganligiga daolat qiladi xalqlarni ustiga podshoh kelayotganligi endi unimaa musulmonlar bilan ko'rilayotgani va dengizlarda musulmonlar kemalarda lashkarlarda ko'rilayotganligi musulmon podshoh kelayotganligiga daolat qiladi dengizdagi kemalar ularni ashkarlari ya'ni inshaalloh o'sha zamondagi etsagizsiz ham qo'shilasiz endi sementlik qarorgohlarda fath qilinish bu shaharlar degani hozirgi zamondagi shaharlar hammasi shunaqa sementdan ya'ni bu yerdagi tilla kumushlar g'animatlar tabiiy allohu alam